Ish, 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 ish. Dunyoda birodarlar, g'arbiga qarasangiz ham, sharqiga qarasangiz ham katta bir zavodga o'xshab qolgan bu dunyo. Hech kimni bo'sh vaqti yo'q. Na otasini ziyorat qilgani vaqti bor, silay rahm qilishlikka bir vaqti bor, na charchagani vaqti bor, na dam olishga vaqti bor. Musulmon odam shunaqa bo'ladimi? Endi qo'y boqimli insonni fikr qilishlikka imkoniyati bo'ladi. Nimaga keldi dunyoga? Kim u? Agar tog'da qo'y boqib yurib, qabristonda oldidan o'tadigan bo'lsa, qabrlarga ko'pirib fikr qiladi. Mana bu boyroq odamning qabri ekan. Bu ham o'libdi. Mana bu yozuvni ham qo'yib qo'ymabdi. Kambag'al ekan. Demak, bu ham o'libdi. Men ham o'laman ertaga. Fikr qilishga fursat bo'ladi. Ana shu bir xotirjamlik, fikr qilishga fursat yo'qligi insonlarning qalbini qatirib tashlayapti. Bunday insonda tinimsiz ish bo'ladi, g'aflat bo'ladi, o'lim kelgunicha dunyo matosiga bo'lgan hirs bo'ladi. Ishlash yaxshi, birodarlar, ishlash kerak, ammo uni haddi chegarasi bo'lishi kerak.